Diqqat aholiga tezkor xabar. O'zbekiston viloyatlarining birida sodir bo'lgan chaqnash barchani larzaga soldi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsiz. Agarda kanalda yangi bo'lsangiz, like tugmachasini bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Diqqat qiling, 9-sentyabr kuni soat taxminan 17:30 larda Samarqand shahar Beruniy ko'chasida joylashgan 86 uyning 3 qavatidagi xonadonlardan birida gaz chaqnashi sodir bo'ldi. Hodisa yuzasidan Samarqand viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi dastlabki ma'lumotlarni taqdim etdi. Qayd etilishicha, sodir bo'lgan chaqnash oqibatida 2 nafar fuqaro tan jarohat olib shifoxonaga yotqizilgan. Yong'in sodir bo'lmagan. Voqea joyiga viloyat va shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi rahbariyati hamda yong'in qutqaruv ekipajlari, ichki ishlar boshqarmasi, prokuratura, hudud gaz ta'minoti va sog'liqni saqlash boshqarmasi xodimlari chiqishgan. Holat yuzasidan dastlabki tergov surishtiruv ishlari olib borilmoqda, deyiladi xabarda.